Assalomu alaykum tomoshabinlar, mana Pop tumanining San qishlog'iga yetib keldik. Zoirjon akamiz zakaz qilgandilar, zaypga tashlagandilar, mana yetkazib olib keldik. Bugun kech qolib ketdik qorong'iga, uning sababi sug'orish sistemasini yasadik. O'zlari Toshkentda ishlar ekanlar, Zoirjon akamiz. Onalariga qiziqqan ekanlar, onalari onalariga shuni moslab berib, sug'orish sistemasini ham osonroq qilib, kranikdan burasa sug'oradigan qilib berdik mana yasab. Shu tufayli jicha kech qolib ketdik. Mana obunachilar qiziq etganlar bo'lsa, xotirjam orqaga chiqishlar mumkin. Yana 3 oyda San qishlog'ida tayyor bo'ladi Zoirjon akamizga. Manzilda aytib qo'yaman. 3 oydan keyin kimdir qiziqsa yoki 3 oygacha kimdir qiziq etgan bo'lsa, kelib ko'rishib, qanaqa sharoitda boqiladi, hammasini ko'rib olishlari mumkin. Manzil deyiladi endi. Manzilimiz Bobur ko'cha, Sayn Shifayi, Bobur ko'cha nomer 37 uy. O'zingiz baqa o'tib oling yoriqqa, keyin o'zingizni ham tanishadi qishloqdoshlaringiz. Yangi ko'cha bu-da. Meros ko'cha bu-da. 7-uy. Meros ko'cha 7-uy, San qishlog'i. Meros ko'cha 7-uyda mana boshlandi bugundan. Ana to'kishda boshladigan bo'lsam, qiziqayotganlar xotirjam aloqaga chiqishlari mumkin. Like bosib obuna bo'lishni unutmang.